to'ylar va oilaviy tantanalar, maraka va marosimlar o'tkazuvchi shaxs tomonidan buzilsa, bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobari miqdorida. Kafe, restoran yoki to'yxona egasi tomonidan buzilishi bu 30 barobar. Bir yil davomida qayta takrorlanadigan holat bo'ladigan bo'lsa, aynan kafe yoki restoran yoki to'yxonaning egasi bu narsa bo'yicha, ya'ni huquqbuzarlik bo'yicha 50 barobar miqdorda jarimaga tortilish masalasi qonun loyihasiga taklif qilinyapti. Nima uchun aynan tadbir o'tkazuvchi shaxslarga 10 mana hozir qo'yilyapti-ku, 30, 50 sodir etilsa. Nima uchun aynan shu raqamlar shu miqdorga to'xtalinmayapti asosan? Ikkinchisi, nima uchun qonun loyihasida faqatgina Tojikiston o'rganilgan qolmasin? Nima uchun boshqa shu qo'shni davlatlardan mashhur tadbirlarni bir jazolamasdan ham bir tartibga solish mexanizmlari o'rganilmagan? Aynan ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksi 180-chi moddasida ko'rsatilgan ommaviy tadbirlar, ya'ni 100 kishini ortsa ommaviy tadbirlar sifatida ko'rsatib o'tib ketilgan va aynan 200 adashmasam 201-chi moddada shunaqa keltirilgan. Aynan ma'muriy huquqbuzarliklar uchun eng kam ish haqqini 5 barobardan 10 barobargacha miqdor o'rtasi belgilab berilgan. Endi bitta narsani to'g'ri qabul qilasizlar, bu qonun loyiha bu profilaktik loyiha hisoblanadi. Bu jazolovchi emas. Bevosita ikkinchi savolingizga shu yerda javob berib ketaman. Nima uchun aynan Tojikiston? Boshqa mamlakatlar deyarli bu masala uchramaydi. Sababiki bunaqangi to'y hashamlar, dabdababozlik bizdan tashqarida kam xalqlar bu narsaga amal qiladi. Bu masala bo'yicha Tojikistonda shunaqanga ehtiyoj bo'lgan ekan va shu ehtiyoj bo'yicha ular qonunni qabul qilgan ekan va ularda jarima miqdori bizning summaga 36 million summaga to'g'ri kelyapti. Ko'pchilik 70% mana shu qonunni tezroq qabul qilib beringlar deydi. Chunki ular aytayapti, hech bo'lmasa bu qudam tushunmayapti. Mana shuni aytirib, buni kallasini joyiga solaman deyapti-da. Odamlar sekin-sekin o'rganadi, to'xta, jarima bo'ladi. Bugun ham mana gazetada o'qigan bo'lsalar, xalq so'zida Behbudiy bobomizni fikrlari 100 yil oldin aytgan, bu to'yni qachon to'xtatamiz? Azani qachon to'xtatamiz? Bu millatimizni orqaga suryapti-ku degan so'z 100 yil oldin hech narsa o'zgarmadi-da. Qonun, mana shu qonun bilan harakat qilmasak hozir o'zgarish bo'lmaydi. Jarimalarni kamaytirish kerak. Bu yerda tadbirkorga qo'yilgan jarimani ham kamaytirish kerak, xalqqa qo'yilgan ham. Biz ko'proq targ'ibot ishlariga shunday qaratishimiz kerakki, mana mahalla tizimi orqali yangi tashkil bo'lgan vazirlik orqali xalqni qachonki o'zini ongiga yetishmasa, o'zi bir mas'uliyat sezmasa, biz u tadbirkorga qo'yilgan jarima orqali hech qachon bir natijaga erisha olmaymiz. 50 barobar qo'llayapsiz tadbirkor. Bu degani 10 million. Hozir 400 kishilik to'y bo'lsa restoranda boradi. Men 400 kishi olib kelmoqchiman. Bu aytadi, gap yo'q deydi. Kishi boshiga 25 mingdan ustiga qo'shaman deydi. Jarima 10 million deydi. 10 million puli bor, u to'yda 30 ming dollar sarflayotgan odam yana 1000 dollar sarflab qilaveradi. Yana qiynalayotgan pastga olgan, o'shanga o'z qurbi yetmay chiranib o'tgan odam qiynaladi. Biz pulga qo'shimcha qanaqadir qo'shimcha jarima qilishimiz kerak. Rost niyatimiz cheklash, qattiq turib nomimiz qora bo'lsa ham xalqaro jamiyatda. Bu ananani to'xtataylik deyotgan bo'lsak, qattiqroq chora ko'rishimiz kerak. Yo erkinlikni qo'yib berishimiz kerak. Agar 1 milliarddan qilib qo'ysangiz, 1 milliarddan qilib qo'ysangiz. Shunaqa odamlar borki, Registonni qaysidir Rossiyani bitta burchagiga olib borib qurgan odamlarga 1 milliarddan pulamiz. Bizaga faqat bitta narsa kerak. Qonuniy kuchga kirib, ertaga bundan chiqib, sudda ko'rib chiqiladigan jarayonga kelsin. Ozgina qisqasin. Mas'uliyat. Ertaga mana muhtaram prezidentimiz deklaratsiya dedilar. Deklaratsiyani tuzish marosimiga kelgandan keyin hammasichi o'zi tortilib qoladi. To'g'ri. Dangaldama uchastkani quriyotganda ma'murga shiqqatdan oldingsa-chi, o'zi tortilib. Ashiq qaytib kelib, bu landisi. Bir chiroyli qonunni mana shunday qilsak, ertaga sekin bolalarimizga bolalar qarang, Rossiyaga ketyapti, nima uchun siz to'yimga pul ishlash uchun? Nima keragi bor shuncha yilda puling bo'lmasa dangaldama qilaman, qo'shningga o'xshatib to'y o'tkazaman desa. Hammasi sekin-sekin qaytib keladi. Endi birdaniga bo'lmaydi-ku hamma narsa. To'g'ri fikrlar ko'tarildi. Qonun buni jarimani miqdorini ko'paytiramizmi, kamaytiramizmi degan. Masalan, Milliy tiklanish partiyasi o'zi ikkiga bo'lindi. Ular bir qismi ko'tarish kerak dedi, bir qismi tushirish kerak dedi. Xalq demokratik partiyasi umuman juda ham yuqori belgilash kerak dedi. Ha, 10 minimal ham kam, kamida 50-100 gacha chiqarish kerak dedi. Adolatda faqat bitta nomzod kamaytirish kerak dedi. Pasaytirish tarafdorlari bormi? 2 kishi. Yo'q. Qora, bussa 10 ni ko'tarish kerak deganlar bormi? 9 kishimi? Tadbirkorga ko'paytirish masalasi.
5 6 7 8 9 ta yana buni. 9 ta bo'ladi. Yetarlimi? Bo'ladi bizga. Rahmat.